Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidagi Boboshbek Optim bozoridan ich kiyimlar do'konimizda yana bir bor обзор qilib berishga qaror qildik. Talablaringga binoan bizda har xil turdagi ayollar ich kiyimlari оптом va dona narxlarda sotiladi. Mana bu tomonimizda komplektlarimiz, tepadagilar hammasi komplektlarimiz. Bizni komplektlarimiz 34 mingdan boshlanadi. Bu tomondagilar 34 ming, 33 mingliklari ham bor. 39 minggacha bo'lgan komplektlar. Bular hammasi Xitoy mahsuloti, original sifatiga javob beramiz. Bularimiz ham yangilik. Mana modellarimiz корейский modellar. Mamashalarimiz emzikli ayollar uchun tugmali yangilik modelimiz bu ham. Toshlilarimiz 20 ming so'mdan. Va hozirda eng trendda bo'lib turgan komplektimiz komfortlar bizda 38 ming so'mdan pachka bahosiga sotiladi. Va bizda shuningdek arzon modellarimiz, bu komplekt одиночка miz 12 ming so'm pachka bahosi. Bularda hammasini rangi, razmerlari o'zi pachkada bo'ladi. Mana 3tadan pachkalangan, 3 xil razmer chiqadi. Mana ishimiz 14 minglik ishlarimizdan, 18 minglik simli, двойной gubkali modelimiz. Mana ishlarimiz yangilik. Bu ishlarimiz ham. Shuningdek bizda penyuar va pijamalar savdosi ham bor. Mana bulardan ochilmaganlari juda ham ko'p. Penyuarlarimiz 30 ming so'mdan boshlab. Bular ishlab chiqarish O'zbekiston mahsulotlari. Ichida Xitoy variantlari ham, Toshkent modellari ham bor. Bularda hammasidan ranglari, razmerlari bor. Pastda Xitoy modellarimiz, Xitoy ishlarimizdan 3talik, 4talik modellarimiz bor. Ochiqlarini bu yoqda ko'rish ham mumkin. Bularimiz hammasi dvoyka, arzon, qimmat modellar. Va bu yoqda tursiklarimiz. Tursiklarimiz 3,5 ming so'mdan boshlab ketaveradi. Masalan, mana tursigimiz rezina. Bularimiz pachkada o'zi razmeri, ranglari pachkada ichida bo'ladi. Toza hidi tursiklarimiz. Mana modelimiz 7,5 ming so'm pachkaga. Mana ishlarimiz 6 ming so'mdan. Yana arzon modellarimizdan mana ochiqlaridan ko'rsatsam, mana ishimiz ham 7,5 ming so'mlik modelimiz. Detskiylarimiz ham bor. Detskiylarimiz 5 ming so'mdan. Va koreyskiy korobkachali modelimiz, bular 6 ming so'mdan. Razmeri, ranglari bo'ladi. Shuningdek, ayollar kapronlari ham bor. Bu yoqda ishlab chiqarish ishlarimiz. Mana ularimiz 3talik futbolkasi, shimi, shortigi bo'ladi. Mana ishimiz, o'rtadagi ishimiz ko'ylak lozim qilib uy ichiga ham kiysa bo'ladi. Va Gucci bu Mickey Mouse'li modelimiz ham ishlab chiqarish o'zimizning mahsulotlarimiz. Bu yoqda hammasini ranglari bor. Yana boshqa ochilmagan modellarimiz ham bor. Oldi Hermesli, unaqa Barbie pechati urilgan, mana yonlari osilgan koreyskiy modellarimiz. Mana yelkasi toshligimiz, vishivkali ishlarimiz. Shuningdek, yana bir qator mana bu uzun, yengi uzun modelimiz. Bular shimi keng bo'ladi. Bunimiz ham dvoyka, ko'ylak lozim qilib uy ichiga kiysa ham bo'ladi. Bunimiz ham dvoyka. Bular 35 ming so'mdan. Shimlari keng ishlangan. Rasvetkasi. Xuddi shu dvoykamiz rasvetkalari bular. Bunaqa lablisi ham bor orasida. Lablimizni oq, qizil ranglari bor. Bu yurakli pechatimiz. Xuddi shu yurakli печать imizni вышивка bosilgan varianti ham bor. Labligimizni oqi. Yana boshqa ochilmagan variantlarimiz ham bor. Do'konimizni Telegram gruppasiga, kanaliga ulansanglar, hammasini narxlari, razmerlari bilan joylab chiqqanmiz. Bizda yana bunaqa Xitoy турка larimiz bor. Bular ko'ylagi, futbolkasi, ko'ylagi juda keng ishlangan, 56-60 razmergacha tushadi. Ko'ylagi ham uzun, shortiga shimi bo'ladi shunaqa. Xuddi shuni uchtaligi ham bor. Uchtaligi variantlarimiz mana tepada shortiga shimi, futbolkasi. Bu yoqda futbolka, shortiklarimiz, bular ham великан размер. Pastda mana yana boshqa ochilmagan расцветка lari ham bor. Bularni matosi Xitoy bambuk. Mana Cinderella varianti. Pijamalarimizni ham gullari eng trenddagi chiroyli gullar. Telegram gruppamizga, kanalimizga ulansanglar, hammasini rasmlari, narxlari bilan joylab qo'yganmiz. Yana savol va murojaatlaring uchun o'zimizni telefon nomerlarimizni ham qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin.